Mana bank qilish qanaqa bo'ladi degan obunachilar uchun savollarga javob. Qani? Buvayda tumanida vodiy taraqqiyot krediti. Kreditimiz 10 oydan 24 oygacha naqd pul beramiz. Mana bank qilish qanaqa bo'ladi degan obunachilar uchun savollarga javob. Qani? Bank qanday qilinadi? Masalan, 2000 dollar pullari bo'lsa, Nexi 2 berishimiz mumkin. Bankdan biz 3000 dollar beramiz. Endi biz bitta 10 millionni tushuntiraylik odamlarga. 10 million pul olsangiz, keyin u odamlarga 30 million kerakmi, 40 million kerakmi, 25 million kerakmi o'zlari tushunib olaveradi, to'g'rimi? 10 million tushuntirsak bo'ldi. 10 million pul deb 1 yilga ishlatish uchun foizlarimiz, hisoblangan foizimiz 3 million 250 ming so'm tashkil qiladi. 10 million pul olgan odam 1 yilga oladigan bo'lsa 3 million 250 ming so'm qo'shilyapti. 1 yilga. 2 yilga demak 6 million qo'shilyapti. 6,5 million qo'shilyapti. Endi qarang, shu 3 million 250 ming so'mni 1 yil davomida to'laysan degan gapmi? Mana shartnomani 2 yilga qildi, 6 oyda yopib turgan bo'lsa 1 million 600 ming so'm bilan yopiladi. Yarimi. Yarimi bilan ishlatgan kuniga, masalan, yana buni oson yo'llari 10 million pulni 2 yilga olsa, shartnomani qilib olsa, oylik to'lovlari kamgina chiqadi. Mana ko'ryapsizmi? Bu yerda 1 million 300 ming so'm chiqqan bo'lsa, 1 yilga. 24 oyga oladigan bo'lsak, 916 mingdan chiqadi. Mana ko'ring, shunda realni tushuntirish kerak-da odamlarga. To'g'ri. 2 yilga oladigan bo'lsa, 916 ming so'm. 916 ming so'mdan bir oylik to'lov bo'ladi. Shunday pasayib ketadi. Mana 916 million to'lasa, bankdan qarzi 9 million qolyapti. 9 milliondan 5% olamiz. Tushundingizmi? Endi bu yerga 3 million 4 million olib kelsa, pastroqqa sakrab tushib oladi, ishlatmayapti, bu foizlar olinmaydi. Qolaveradi. Qolaveradi. 2 yilga olib turib, 1 yil davomida uzaversa, 1 yillik foiz olamiz. 6 oy ishlasa 6 oylik, 2 yil ishlasa 2 yil to'liq to'laydilar. Tikodan Captiva'gacha hamma mashinamiz. Hamma mashinamiz bor. Murojaat uchun telefonlarimiz mana shularmi? 97lik 417 77 48, 97lik 214 75 65. 91lik hammasi bor. 91lik 684 66 06, 94lik 498 0lik 38. Hozir mana shu bank qilish qanaqa bo'ladi degan obunachilarimiz uchun qisqacha qilib 10 million so'mda tushuntirib qo'ydik. Bu yo'g'ini endi 50 million olasizmi, 30 million olasizmi, u yog'ini endi o'zingiz hisob kitob qilaverasiz. Agar ja algebraga yaxshi bo'lmasa, kalkulyatorga tashlab hisoblab olaveradi. Bizda Captiva'dan boshlab Tico'gacha hamma mashina bor. O'zbek mashinalari. Sog' bo'ling. Nomerda aytdik, bozoringizdan bersin. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. 77 48 otim Akmalxon aka. Akmalxon aka, sog' bo'ling.